Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men siz bilan juda muhim va ko'pchilikni tashvishga solayotgan bir mavzuni muhokama qilaman. Internetda shov-shuvlarga sabab bo'layotgan bir xabar bor. Shok. Pensionerlarni endi ma'lum hujjatlarsiz daf qilishmaydi. Qarindoshlari hujjat yig'ishga majbur bo'ladi. Bu xabar ko'pchilikda vahima uyg'otdi. Oilaviy muhitda turli savollar va xavotirlarni keltirib chiqardi. Odamlar, ayniqsa keksa yoshdagi qarindoshlari borlar, nima qilishim kerak? Qanday qog'ozlar haqida gap ketyapti? Bu rostmi? Kabi savollar bilan bizga murojaat qilishmoqda. Bugun biz bu gaplarning qanchalik haqiqat ekanligini, qanday o'zgarishlar borligini va eng asosiysi, siz va sizning yaqinlaringiz uchun bu nima anglatishini batafsil ko'rib chiqamiz. Ishonchim komilki, bu ma'lumot har bir fuqaro uchun, ayniqsa keksa yoshdagi ota-onalari, buva-buvilari yoki boshqa qarindoshlari borlar uchun nihoyatda muhim. Bu shunchaki bir yangilik emas, balki hayotiy zaruratga aylanishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar to'plamidir. Shuning uchun iltimos videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Kanalimga hoziroq obuna bo'lib, bu videoga like bosing. Bu sizning qo'llab-quvvatlashingiz menga va boshqalarga ham bu kabi muhim ma'lumotlarni kengroq auditoriyaga yetkazishda, odamlarni xabardor qilishda katta yordam beradi. Xo'sh, bu shok xabarning ildizi qayerda? Keling, avval vaziyatni tushunib olaylik. O'zbekistonda vafot etgan shaxsni dafn etish tartibi qonun hujjatlari bilan aniq belgilangan va bu tartib uzoq yillardan beri amalda. Ilgari ham, hozir ham bu jarayon ma'lum qadamlarni va albatta hujjatlarni talab qiladi. An'anaviy tarzda biror kishi vafot etganda eng avvalo uning o'limini tibbiy jihatdan tasdiqlash kerak edi. Bu shifokor yoki tez yordam xodimi tomonidan beriladigan tibbiy o'lim guvohnomasi, ya'ni tibbiy ma'lumotnoma forma 16/4 edi va hozir ham shunday. So'ngra ushbu tibbiy guvohnoma bilan fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish bo'limiga, ya'ni xalq tilida ZAGS deb ataladigan organga murojaat qilinib, davlat tomonidan tasdiqlangan o'lim haqidagi gapli guvohnoma olinardi. Bu guvohnoma dafn marosimini qonun asosida o'tkazish, meros masalalarini hal qilish, pensiya to'lovlarini to'xtatish va boshqa rasmiy jarayonlar uchun asosiy hujjat bo'lib xizmat qilar edi va hozir ham shunday vazifani bajaradi. Ammo so'nggi paytlarda internetda tarqalgan xabarlar go'yoki endi pensiya oluvchi shaxslarni dafn etish uchun qo'shimcha murakkab va avval bo'lmagan qog'ozlar to'plamini yig'ish talab qilinayotgani haqida tarqalmoqda. Ba'zilar hatto pensiya jamg'armasidan maxsus ruxsatnoma yoki qandaydir dafn etishga ruxsat beruvchi qog'oz kerakligini aytib, odamlarni sarosimaga solmoqda, vahima uyg'otmoqda. Aslida esa vaziyat biroz boshqacharoq va chalkashlik asosan noto'g'ri talqin qilish natijasida kelib chiqqan. Shuni aniq ta'kidlash joizki, dafn etishning asosiy tartibi, ya'ni vafot etgan shaxsni yerga topshirish jarayoni uchun talab qilinadigan hujjatlar tubdan o'zgargani yo'q. Ya'ni tibbiy o'lim guvohnomasi va ZAGSdan olingan gerbli o'lim guvohnomasi har doimgidek asosiy va yetarli hujjat bo'lib qolmoqda. Bu hujjatlar sizga qabr ajratish va dafn marosimini o'tkazish uchun kifoya qiladi. Ammo gap shundaki, ayrim tushunmovchiliklar yoki tartiblarning kuchaytirilishi ko'pincha ikki yo'nalishda yuzaga keladi. Birinchidan, vafot etgan shaxsning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar, xususan uning pasporti yoki boshqa shaxsni tasdiqlovchi hujjatlari bilan bog'liq muammolar. Ikkinchidan, dafn marosimi uchun davlat tomonidan ajratiladigan nafaqa yoki kompensatsiyani olish jarayoni bilan bog'liq tartib-qoidalar. Aynan mana shu ikkinchi jihat ko'pincha qo'shimcha hujjatlar talab qilinishiga olib kelishi mumkin. Va bu qo'shimcha hujjatlar aslida o'lim guvohnomasidan keyin talab qilinadigan, lekin avval ham mavjud bo'lgan hujjatlardir. Ularni yig'ishga endi yanada jiddiyroq yondashilishi kerak. Shunday qilib, yangilik shuki, avval beparvolik bilan yondashilgan ayrim masalalar endi yanada jiddiyroq nazoratga olingan. Bu ayniqsa vafot etgan shaxsning shaxsiy hujjatlari, pasport, pensiya guvohi bo'lmaganida, ularning muddati o'tganida yoki ularni topish qiyin bo'lganida qarindoshlar uchun katta muammoga aylanishi mumkin. Ya'ni bevosita dafn qilishga ruxsat berish uchun emas, balki rasmiy qayd etish, barcha tegishli ijtimoiy imtiyozlarni olish, pensiya to'lovlarini to'xtatish va kelajakda meros masalalarini muammosiz hal qilish uchun hujjatlarga bo'lgan talab qat'iylashgan. Davlat organlari shaffoflikni oshirish va har qanday suiiste'molliklarning oldini olish maqsadida bu nazoratni kuchaytirmoqda. Keling, buni yanada batafsilroq ko'rib chiqaylik
va qanday vaziyatlarda bu qo'shimcha qog'ozlar haqida gap ketishini tushunib olaylik. Hozirgi kunda vafot etgan shaxsni ro'yxatdan o'tkazish va dafn etish jarayoni uchun qanday hujjatlar kerakligini aniq tushunib olaylik. Shu bilan birga qo'shimcha qog'ozlar degan tushunchaning asl mohiyatini ham ochib beramiz. Birinchidan, o'lim faktini rasmiy ravishda tasdiqlash uchun asosiy hujjatlar bor. Bularsiz hech qanday rasmiy jarayon amalga oshirilmaydi. 1. Tibbiy o'lim guvohnomasi forma 6 bu eng birinchi va eng muhim hujjat hisoblanadi. Agar shaxs uyda vafot etgan bo'lsa, zudlik bilan mahalladagi oilaviy poliklinika, shifokor yoki tez yordam xizmati 103 chaqirilishi shart. Ular o'lim faktini qayd etadi, o'lim sababini aniqlaydi va ushbu guvohnomani beradi. Agar shaxs kasalxonada vafot etgan bo'lsa, bu guvohnomani kasalxonaning o'zi beradi. Bu hujjat shaxsning o'lim sababini, aniq vaqtini va joyini tasdiqlaydi. Unutmaslik kerak, bu hujjatni olish uchun vafot etgan shaxsning shaxsini tasdiqlovchi hujjati, masalan, pasporti yoki tibbiy daftarchasi talab qilinishi mumkin. Chunki shifokor o'z hujjatlarida ma'lumotlarni to'g'ri rasmiylashtirishi va marhumning shaxsini aniq belgilashi kerak. Agar marhumning pasporti bo'lmasa yoki u eski, yaroqsiz holatda bo'lsa, shifokorlar ham hujjatni rasmiylashtirishda muammolarga duch kelishi mumkin. Bu esa jarayonni boshdanoq sekinlashtiradi. 2. ZAGSdan olinadigan o'lim haqidagi gerbli guvohnoma. Tibbiy o'lim guvohnomasini olganingizdan so'ng, siz 3 kun ichida fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish bo'limiga, xalq orasida ZAGS deb ataladi, murojaat qilishingiz shart. Bu yerda sizga o'lim haqidagi davlat tomonidan tasdiqlangan gerbli muhrga ega bo'lgan guvohnoma beriladi. Bu hujjat shaxsning rasman vafot etganligini tasdiqlaydi va usiz hech qanday rasmiy dafn marosimi o'tkazilmaydi. Qonuniy dafn uchun qabr ajratilmaydi. Meros masalalari hal etilmaydi. Shuningdek, marhumning pensiya to'lovlari to'xtatilmaydi. ZAGSga murojaat qilish uchun quyidagi hujjatlar kerak bo'ladi. Vafot etgan shaxsning pasporti asli. Amaldagi holatda tibbiy o'lim guvohnomasi asli va murojaat qiluvchining, ya'ni marhumning yaqin qarindoshining pasporti asli. Aynan mana shu yerda ko'pchilikning qo'shimcha qog'ozlar degan tushunchasi kelib chiqishi mumkin. Agar marhumning pasporti yo'qolgan bo'lsa, muddati o'tgan bo'lsa, buzilgan bo'lsa yoki uning shaxsi aniq tasdiqlanmasa, ZAGS o'lim guvohnomasini berishni kechiktirishi sizdan shaxsni tasdiqlash uchun qo'shimcha so'rovlar, ma'lumotnomalar yig'ishni talab qilishi mumkin. Bu esa dafn marosimining bir necha kun yoki hatto haftalarga kechikishiga olib keladi. Oila uchun og'ir damlarda qo'shimcha ruhiy va moddiy yuk bo'ladi. Endi esa eng asosiy savolga javob beramiz. Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar tashvishlanmasligi kerak? Bo'lganlar. Hujjatlar tartibsiz bo'lganlar. Agar sizning keksa qarindoshlaringizning pasportlari muddati o'tgan bo'lsa, yo'qolgan bo'lsa, buzilgan bo'lsa yoki uzoq vaqtdan beri yangilanmagan bo'lsa, masalan, eski sovet uslubidagi pasport bo'lsa yoki familiya o'zgargan bo'lsa-yu, hujjatlarda aks etmagan bo'lsa, siz albatta tashvishlanishingiz kerak. Chunki o'lim qayd etilganda shaxsning shaxsi davlat bazalari orqali aniq tasdiqlanishi shart. Pasportsiz yoki yaroqsiz, pasportsiz bu jarayon juda murakkablashadi. Hatto o'limdan keyin ham pasportni tiklash yoki shaxsni tasdiqlash uchun qo'shimcha so'rovlar, arxiv ma'lumotnomalari, mahalla fuqarolar yig'ini xulosalari o'tkazilishi mumkin. Bu esa vaqt, mablag' va asab talab qiladi. Misol bir tasavvur qiling. Ba'zan 5 yoshli mulla Otabek bobo uyida keksayib vafot etdi. Uning farzandlari tez yordamni chaqirishdi. Ular o'limni qayd etishdi va tibbiy guvohnoma berishdi. Ammo ZAGSga murojaat qilganda ulardan Otabek boboning amaldagi biometrik pasporti so'raldi. Afsuski, boboning pasporti hali ham eski, muddati o'tgan uslubdagi pasport bo'lib, uzoq vaqtdan beri yangilanmagan edi. ZAGS xodimlari eski pasport haqiqiy emasligi sababli o'lim guvohnomasi berishni to'xtatishdi va amaldagi pasportni yoki shaxsni tasdiqlovchi boshqa hujjatni talab qilishdi. Endi oila marhumning shaxsini tasdiqlash uchun ichki ishlar bo'limi mahalla qo'mitasiga murojaat qilishga majbur bo'ladi. Ba'zan hatto sudga borishga ham to'g'ri kelishi mumkin. Bu esa butun dafn marosimini bir necha kunga kechiktirishi, oilaning motam kayfiyatida ortiqcha yugur va qo'shimcha xarajatlarga olib kelishi mumkin. 2. Dafn nafaqasini olishni istaganlar. Agar siz vafot etgan pensioner uchun davlat tomonidan beriladigan dafn nafaqasini, kompensatsiyasini olishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, sizga albatta qo'shimcha hujjatlar kerak bo'ladi.
Bu nafaqa pensioner vafot etganida uning oilasiga beriladi va uning miqdori O'zbekiston Respublikasidagi minimal ish haqining ma'lum bir qismiga teng. Hozirgi kunda bu nafaqa miqdori minimal ish haqining 4 barobar atrofida. Ya'ni taxminan 7,5 million so'm atrofida bo'lishi mumkin. Uni olish uchun nafaqat ZAGSdan olingan o'lim guvohnomasi, balki pensionerning pensiya guvohnomasi, uni olishga da'vogar bo'lgan qarindoshning pasporti va ba'zan oilaviy aloqalarni tasdiqlovchi hujjatlar, masalan, tug'ilish guvohnomasi, nikoh guvohnomasi ham talab qilinishi mumkin. Agar bu hujjatlar yo'q bo'lsa, pensiya jamg'armasi nafaqani berish jarayonini cho'zishi yoki ularni taqdim etishini talab qilishi mumkin. Bu esa oilaning moddiy ahvoliga salbiy ta'sir ko'rsatadi, chunki dafn xarajatlari sezilarli bo'ladi. Misol 7 yoshli Gulnora xola uzoq davom etgan xastalikdan so'ng vafot etdi. U nafaqa olardi. Uning qizi Dilnoza onasining dafn xarajatlarini qoplash uchun davlat tomonidan beriladigan dafn nafaqasini olmoqchi. U ZAGSdan o'lim guvohnomasini oldi. Endi pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerak. Lekin Gulnora xolaning pensiya guvohnomasi uzoq vaqt oldin yo'qolgan edi va uning nusxasi ham topilmadi. Pensiya jamg'armasi xodimlari undan Gulnora xolaning pensiya guvohnomasini, o'zining pasportini va Gulnora xola bilan qarindoshligini tasdiqlovchi hujjat sifatida tug'ilish guvohnomasini so'radi. Dilnoza o'zining va onasining tug'ilish guvohnomalarini topishi, o'zining pasporti bilan birga pensiya jamg'armasiga borish kerak bo'ladi. Agar onaning pensiya guvohnomasi tiklanish kerak bo'lsa, bu jarayon ham vaqt oladi. Natijada oila pulga ehtiyoj sezib turgan bir paytda nafaqa olish kechikishi yoki bir necha marotaba idoraga qatnashni talab qilishi mumkin. 3. Chet elda vafot etganlar. Agar keksa qarindoshingiz chet elda vafot etgan bo'lsa va uni O'zbekistonda dafn etmoqchi bo'lsangiz, bu jarayon yanada murakkablashadi va haqiqatan ham qo'shimcha qog'ozlar talab qiladi. Chet elda berilgan o'lim guvohnomasini O'zbekistonda tan olinishi uchun legallashtirish, apostil qo'yish yoki konsullik tasdiqdan o'tkazish kerak bo'ladi. Bu ham vaqt, ham mablag' talab qiladi va ko'p hollarda shaxsiy ishtirokni talab qiladi. Bu esa yo'l xarajatlarini ham o'z ichiga oladi. Tashvishlanmasligi kerak bo'lganlar, bit hujjatlari to'liq va tartibli bo'lganlar, agar sizning keksa qarindoshlaringizning pasportlari amalda bo'lsa, muddati o'tmagan bo'lsa, pensiya guvohnomasi joyida bo'lsa va barcha hujjatlar tartibli, ya'ni ism shariflarda nomutanosibliklar bo'lmasa, sizda hech qanday muammo bo'lmaydi. Jarayon standart tartibda amalga oshiriladi va sizga keraksiz byurokratik to'siqlar uchramaydi. Shuningdek, ularning hujjatlari yo'qolmasligi uchun bitta papkada tartibli saqlanib turgan bo'lsa, siz yanada xotirjam bo'lishingiz mumkin. Davlat nafaqasini olishni rejalashtirmaganlar. Agar siz dafn xarajatlarini mustaqil ravishda qoplashni rejalashtirayotgan bo'lsangiz va davlat tomonidan beriladigan dafn nafaqasiga ehtiyoj sezmasangiz, u holda sizga faqat o'lim faktini rasmiylashtirish uchun minimal hujjatlar to'plami kerak bo'ladi. Tibbiy o'lim guvohnomasi va ZAGSdan olingan gerbli guvohnoma. Bu holda jarayon ancha sotutda bo'ladi va sizdan pensiya guvohnomasi yoki boshqa qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar talab qilinmaydi. Chunki siz pensiya jamg'armasiga murojaat qilmaysiz. Qisqacha qilib aytganda, yangi qog'ozlar yoki qo'shimcha hujjatlar degan tur aslida mavjud bo'lgan hujjatlarga bo'lgan talablarning kuchayishi, ularning to'g'riligini, haqiqiyligini yanada jiddiyroq tekshirish zarurati bilan bog'liq. Bu albatta to'liq nazoratni ta'minlash, turli firibgarliklarning oldini olish va davlat tomonidan beriladigan imtiyozlar faqat qonuniy asosda o'z egasiga yetib borishini kafolatlashga qaratilgan. Endi esa vaziyatning nozik jihatlari, istisnolar va e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydigan nuanslar haqida gaplashamiz. Bu sizga kutilmagan vaziyatlarda to'g'ri yo'l topishga va muammolarning oldini olishga yordam beradi. 1. Sud qarori bilan o'limni tan olish. Ba'zida shaxsning o'limi faktini tibbiy jihatdan tasdiqlashning iloji bo'lmaydi. Masalan, shaxs bedarak yo'qolgan bo'lsa va qonun bilan belgilangan muddat, ya'ni 7 yil davomida u haqida hech qanday ma'lumoti bo'lmasa yoki u tabiiy ofat, aviahalokat, katta miqyosdagi texnogen falokat kabi favqulodda vaziyatda g'oyib bo'lib, uning jasadi topilmasa, o'lim faktini sud orqali tasdiqlash mumkin bo'ladi. Bunday hollarda ZAGS o'lim guvohnomasini faqat sudning tegishli qarori asosida beradi. Bu jarayon ancha uzoq davom etadi va juda ko'p hujjatlar, guvohliklar va sud majlislari talab qiladi. Oila uchun bu juda og'ir, uzoq cho'ziladigan va ruhiy jihatdan toliqtiruvchi jarayon bo'ladi.
Shuning uchun bu kabi vaziyatlardan qochish uchun yaqinlaringizning hayoti haqida doim xabardor bo'lish va kutilmagan vaziyatlarda zudlik bilan huquq tartibot organlariga murojaat qilish, izlash ishlarida faol ishtirok etish muhimdir. Okki hujjatlardagi nomutanosibliklar va arxiv hujjatlari keksa yoshdagi ba'zi fuqarolarning hujjatlarida turli sabablarga ko'ra nomutanosibliklar bo'lishi mumkin. Masalan, ism sharifi pasportda boshqacha, tug'ilish guvohnomasida boshqacha yozilgan bo'lishi mumkin. Bir harfga farq eski imloda yozilish yoki familiyasi turmushga chiqqandan keyin o'zgargan bo'lsa-yu, ayrim hujjatlarda masalan, diplom ish daftarchasi eski familiyasi saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Bu holatlarda sizga pensiya jamg'an bo'lishi mumkin. Bu holatlarda sizdan ushbu nomutanosibliklarni bartaraf etuvchi, ular orasidagi aloqani tasdiqlovchi qo'shimcha hujjatlar, masalan, arxiv ma'lumotnomalari, nikoh guvohnomalari, familiyani o'zgartirish haqidagi ma'lumotnomalar yoki hatto sud orqali shaxsni tasdiqlashni talab qilishi mumkin. Bu juda muhim nuansa, chunki ko'pchilik hujjatlarim bor-ku, hamma joyda o'zimning ismim yozilgan deb o'ylaydi. Ammo aslida ular qonuniy kuchga ega bo'lmay qolishi mumkinligi tufayli jarayon to'xtab qoladi. Misol uchun 9 yoshli Zuhra Momo vafot etdi. Uning pasporti bor edi, ammo u uzoq yillar oldin berilgan, yashil qoplamali edi. ZAGSga murojaat qilinganda ma'lum bo'ldiki, uning tug'ilish guvohnomasidagi ism sharifi pasportdagidan biroz farq qiladi. Masalan, Zuhra o'rniga Zuhra deb yozilgan yoki qizi o'rniga qizi deb yozilgan. ZAGS xodimlari o'lim guvohnomasini berishdan avval bu nomutanosiblikni bartaraf etishni, ya'ni bu ikki hujjat bir shaxsga tegishli ekanligini tasdiqlovchi ma'lumotnoma yoki sud qarorini talab qilishdi. Qarindoshlar arxivlardan ma'lumotnoma olishga majbur bo'lishdi. Bu esa bir necha kunni, ba'zan haftalarni oldi va jarayonni uzaytirdi. Bu kabi holatlarning oldini olish uchun hujjatlarning to'g'riligini oldindan tekshirib qo'yish juda muhim. O'tin, mahalliy urf-odatlar va byurokratiya. Ba'zi joylarda, ayniqsa qishloq joylarida mahalliy hokimiyat organlari yoki mahalla qo'mitalari tomonidan o'zlarining norasmiy tartib-qoidalari qo'llanilishi mumkin. Bu rasmiy qonunga zid bo'lsa-da, ba'zan daf marosimini tezlashtirish yoki aksincha qo'shimcha keraksiz qog'ozlar talab qilish kabi holatlar uchraydi. Masalan, mahalladan marhumning dafn etilishiga ruxsat beruvchi xat talab qilishadi. Garchi qonunda bunday talab bo'lmasa ham, shuni esda tutish kerakki, qonun hujjatlarida belgilangan tartibdan chiqishga hech kimning haqqi yo'q. Agar sizdan noqonuniy hujjatlar talab qilinayotgan bo'lsa, yuqori turuvchi organlarga, prokuratura, prezident xalq qabulxonalari, Adliya vazirligi murojaat qilish huquqingiz borligini unutmang. O'z huquqingizni bilish va talab qilish sizni ortiqcha ovoragarchiliklardan xalos etadi. Misol 4. Qishloq joyida yashovchi bir oila yaqinini yo'qotdi. Ular ZAGSdan o'lim guvohnomasini olib, dafn marosimiga tayyorgarlik ko'rishayotganda, mahalla raisi ulardan dafn qilish uchun mahalladan ruxsat qog'oz olib kelishni talab qildi. Garchi qonunda bunday talab mavjud bo'lmasa ham. Aslida bu mahallaning ichki tartibi bo'lib, rasmiy kuchga ega emas edi. Lekin oila qarshilik qilishga jur'at etmadi va qo'shimcha qog'oz uchun vaqt sarfladi, mahalla idorasiga qatnadi. Bu kabi vaziyatlardan xabardor bo'lish va o'z huquqlarini bilish juda muhim. Chunki bu ortiqcha sarf xarajat va ruhiy charchoqqa sabab bo'ladi. Pensiya jamg'armasining talablari va muddati. Dafn nafaqasi uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilishning ma'lum bir muddati bor. Odatda vafot etgan kundan boshlab 6 oy ichida murojaat qilish kerak. Agar bu muddat o'tkazib yuborilsa, nafaqani olish imkoniyati murakkablashishi yoki butunlay yo'qolishi mumkin. Hatto qonuniy asoslar mavjud bo'lsa ham. Shuning uchun agar siz bu nafaqani olishni rejalashtirgan bo'lsangiz, barcha hujjatlarni tezroq to'plab, zudlik bilan harakat qilish zarur. Bu sizning qonuniy haqingizdan foydalanish imkoniyatini saqlab qoladi. 5. Noma'lum sababli o'lim. Agar o'lim sababi yoki jinoyat alomatlari bo'lsa, huquq tartibot organlari, prokuratura, ichki ishlar o'lim sababini aniqlash uchun tergovga qadar tekshiruv yoki jinoyat ishi qo'zg'atishi mumkin. Bunday hollarda tibbiy o'lim guvohnomasi faqat sud tibbiy ekspertiza xulosasidan keyin beriladi. Bu jarayon ham ancha vaqtni oladi va marhumning yaqinlari uchun og'ir damlarda qo'shimcha sinov bo'ladi. Bu kabi holatlar kam uchrasa-da, ulardan xabardor bo'lish kerak. Ushbu nuanslarni bilish sizga jarayonni tushunish va kutilmagan qiyinchiliklarga duch kelmaslikka yordam beradi.
Eng asosiysi, har qanday hujjatni rasmiylashtirishda e'tiborli bo'lish va shubhali holatlarda mutaxassislardan maslahat so'rashdan tortinmaslik kerak. Xo'sh, endi eng muhimiga o'tamiz. Bunday vaziyatda nima qilish kerak? Qanday qilib bu qiyinchiliklarni imkon qadar yengilroq bosib o'tish mumkin? Oilaning qayg'uli damlarida ortiqcha tashvish va yugur-yugurlardan qochish mumkin. Men sizga aniq bosqichma-bosqich ko'rsatmalar beraman. Bu sizning yo'nalishingizni aniq belgilab beradi. 1. Yaqinlaringizning hujjatlarini oldindan tekshiring va tartibga keltiring. Bu eng asosiy va eng muhim maslahat. Hali vaqt borda keksa qarindoshlaringizning barcha hujjatlarini ko'zdan kechiring. Ularning holatini baholang. Pasportlari amaldami? Muddati o'tmaganmi? Yaqin vaqt ichida almashtirish kerakmi? Ism shariflarida yoki tug'ilgan sanalarida turli hujjatlarda nomutanosibliklar yo'qmi? Agar bularning birortasida muammo bo'lsa, iloji boricha hoziroq hal qiling. Pensiya guvohnomasi joyidami? Uning nusxasini olib bir joyga saqlab qo'yish ham zarar qilmaydi. Chunki asl nusxasi yo'qolganda nusxasi ham foydali bo'lishi mumkin. Agar hujjatlar eski bo'lsa, masalan, Sovet pasporti, ularni yangi biometrik pasportga almashtirishni maslahat bering. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ko'plab muammolarning oldini oladi va rasmiyatchilikni sezilarli darajada to'ddalashtiradi. Qayerga borish kerak? Pasport bilan bog'liq muammolarni hal qilish uchun Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga, xalq orasida OVIR deb ham ataladi, murojaat qilinadi. Eski hujjatlarni yangilash yoki yo'qolganlarni tiklash uchun ham shu yerni topasiz. Nomutanosibliklar bo'lsa, ZAGS bo'limiga murojaat qilib, tegishli ma'lumotnomalarni olish mumkin. 2. O'lim sodir bo'lganda darhol harakat qilingan. Tez yordam yoki shifokor chaqiring. Agar shaxs uyda vafot etgan bo'lsa, zudlik bilan 13 raqamiga tez yordam chaqiring yoki mahalladagi oilaviy poliklinika shifokorni chaqiring. Ular o'lim faktini qayd etadi, o'lim sababini aniqlaydi va tibbiy o'lim guvohnomasini forma 16 beradi. Bu hujjat yuqorida aytib o'tganimizdek eng asosiy hujjat hisoblanadi. Agar shaxs kasalxonada vafot etgan bo'lsa, bu guvohnomani kasalxonaning o'zi beradi. Odatda bu ma'lumotnoma shifoxona arxivida saqlanadi va talab qilinganda beriladi. Nimalar kerak? Bu jarayon uchun vafot etgan shaxsning pasporti va tibbiy daftarchasi kerak bo'lishi mumkin. Shuning uchun ularni shifokorga taqdim etishga tayyor turing. ZAGSga murojaat qiling. Tibbiy o'lim guvohnomasini olganingizdan so'ng 3 kun ichida siz yashash joyingizdagi yoki vafot etgan joydagi fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish bo'limiga ZAGS murojaat qilishingiz shart. Bu qonun bilan belgilangan muddatdir. Qanday hujjatlar kerak? Vafot etgan shaxsning pasporti asli amaldagi holatda bo'lishi shart. Agar pasport yo'qolgan bo'lsa, uning o'rniga ichki ishlar bo'limidan shaxsni tasdiqlovchi ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Tibbiy o'lim guvohnomasi asli. Bu hujjat ZAGSga topshiriladi va qaytarilmaydi. Murojaat qiluvchining, ya'ni yaqin qarindoshining pasporti asli. Murojaat qiluvchi o'z shaxsini tasdiqlashi shart. Ayrim hollarda marhumning tug'ilish guvohnomasi, nikoh guvohnomasi kabi qo'shimcha oilaviy aloqalarni tasdiqlovchi hujjatlar ham so'ralishi mumkin, ayniqsa nomutanosibliklar bo'lsa. ZAGSda barcha hujjatlar to'g'ri bo'lsa, sizga o'lim haqidagi gerbli guvohnoma beriladi. Bu hujjat dafn etish uchun asosiy rasmiy ruxsat hisoblanadi va u sizga qabr ajratish, shuningdek dafn marosimini o'tkazish uchun huquq beradi. O't. Dafn nafaqasi uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qiling, agar rejalashtirgan bo'lsangiz. Agar siz dafn xarajatlarini qoplash uchun davlat tomonidan beriladigan nafaqani olishni istasangiz, ZAGSdan o'lim guvohnomasini olganingizdan keyin 6 oy ichida pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qiling. Yuqorida aytganimizdek, bu muddat juda muhim va uni o'tkazib yubormaslik kerak. Qanday hujjatlar kerak? ZAGSdan olingan o'lim haqidagi gerbli guvohnoma asli. Bu hujjat pensiya jamg'armasiga taqdim etiladi. Vafot etgan pensionerning pensiya guvohnomasi agar mavjud bo'lsa, asl nusxasi yoki nusxasi, agar yo'qolgan bo'lsa, uni tiklash yoki jamg'arma bazasida mavjudligini tasdiqlash talab qilinishi mumkin. Murojaat qiluvchining pasporti asli. Murojaat qiluvchining bank hisob raqami rekvizitlari, nafaqa puli o'tkazilishi uchun bankdan olingan ma'lumotnoma yoki karta raqami. Ba'zan vafot etgan shaxs bilan qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, tug'ilish guvohnomasi, nikoh guvohnomasi. Masalan, o'g'il yoki qiz murojaat qilsa,
tug'ilish guvohnomasi orqali onalik yoki otalikni tasdiqlash talab qilinishi mumkin. Qayerga borish kerak? O'zingiz yashaydigan yoki pensioner pensiya olgan pensiya jamg'armasi bo'limiga. Barcha hujjatlar to'liq bo'lsa, nafaqa belgilangan muddatda sizning bank hisobingizga o'tkazib beriladi. 4. Qo'shimcha maslahatlar. Bu sizga jarayonni osonlashtirishga yordam beradi. Hujjatlarning barcha asli nusxalari va nusxalarini tayyorlab qo'ying. Har bir idoraga murojaat qilganda sizdan asl nusxalar va ularning bir nechta nusxalari so'raladi. Nusxalarni oldindan tayyorlab qo'yish vaqtni tejaydi. Imkon qadar tez harakat qiling. Har bir bosqichning o'z muddatlari bor va ularni o'tkazib yuborish ortiqcha qiyinchiliklarga, jarayonning cho'zilishiga yoki hatto ba'zi imtiyozlardan mahrum bo'lishga olib kelishi mumkin. Shubhali vaziyatlarda agar sizdan noqonuniy hujjatlar talab qilinayotgan bo'lsa yoki jarayon asosi cho'zilayotgan bo'lsa, xalq qabulxonasiga, prokuraturaga yoki yuqori turuvchi organlarga murojaat qilishdan tortinmang. O'z huquqlaringizni biling va ularga rioya qilishni talab qiling. Fuqarolarning murojaatlari har doim diqqat bilan o'rganilishi shart. Yaxshisi keksa qarindoshlaringiz bilan ularning hujjatlari qayerda joylashgani, qanday holatda ekanligi va ularga qanday erishish mumkinligi haqida oldindan gaplashib oling. Ularning roziligi bilan hujjatlarni bir papkada tartibli saqlash va ularning barchasi amalda ekanligini tekshirib turish juda ko'p muammolarning oldini oladi. Demak, muammolarning oladi va oilangizga og'ir damlarda yordam beradi. Demak, hurmatli do'stlar, bugun biz internetdagi shok xabarning asl mohiyatini tushunib oldik. Aslida dafn etishning asosiy tartibi tubdan o'zgarmagan, ya'ni tibbiy va ZAGS guvohnomalari asos bo'lib qolmoqda. Ammo shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarga bo'lgan talablar kuchaytirilgan va dafn nafaqasini olish jarayoni aniq tartiblarga ega. Bu qo'shimcha qog'ozlar aynan shu talablar tufayli yuzaga keladi. Ularning aksariyati avvaldan mavjud bo'lgan hujjatlardir. Faqat endi ularni taqdim etishga yanada jiddiyroq yondashish kerak. Eng muhimi, oldindan tayyorgarlik ko'rish, yaqinlaringizning barcha hujjatlarini tartibda saqlash va ularning amaldagi holatini nazorat qilib turish. Bu sizni va oilangizni og'ir damlarda keraksiz sarosimalardan, byurokratik to'siqlardan va ortiqcha xarajatlardan asraydi. Esda tuting, xabardorlik va tayyor eng muhim vositadir. Umid qilamanki, bu ma'lumot siz uchun foydali bo'ldi va siz ko'plab savollaringizga javob topdingiz. Bu video haqida qanday fikrdasiz? Siz shunga o'xshash qiyinchiliklarga duch kelganmisiz? Izohlarda o'z fikrlaringizni va tajribangizni yozib qoldiring. Sizning tajribangiz boshqalarga ham, ayniqsa hozirda shunday vaziyatda turganlarga ham yordam berishi mumkin. Va albatta, agar video sizga yoqqan bo'lsa va foydali deb hisoblasangiz, unga like bosing va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Bu menga keyingi videolarda yana ham muhim va dolzarb ma'lumotlarni sizga yetkazishda katta motivatsiya beradi. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha o'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.